Qilig'i rangidan ham sovuq, kirmishi bolalar bo'ladi, bilasizlarmi? O'ta qo'pol hazil qiladigan bolalar bo'ladi-yu. Bizda ham borda shunaqasi, bular o'ylashmaydi ham, bu ushlashib olsa nima bo'lar ekan bu qilgan hazilimga deyish ham yo'q, tushunyapsizlar? Hayotni baqateradan topishib olgan. Bir baxtsiz hodisa bilan ham yuzma-yuz kelmaydi bu bolalar. Bir mashina poshina urib ketib, koronavirus ham kelib, bu bolaga tegish mayli, mana shu bolani hurmati mahallasida ham bittasi koronavirus bo'lmadi. Umuman unaqa narsaga uchramaydi. Hozir ham bitta qo'pol hazil qilgan, bitta oshnamizga qiz bola akkaunt ochib 3 oy gaplashdi. 3 oy. Tasavvur qilinglar, 3 oy ham gaplashami? Panetlar qildirgan uni ichida. Muborak chorshanba tongida haqiqat qaror topib qolibdi, endi ona bola o'tiribdi siqilib. Siqil, depressiya, odam depressiyada turganda nimasi qilyapsan desa ayta olmaydigan xuddi shunaqa bo'lar ekan. Xiyonatda odam deb tasavvur qilsanglar, buni xiyonati bir ayasi yo'q, tushunyapsizlar? Chunki bu ayta olmaydi, qizim tashlab ketdi deya olmaydi, buni qizi bola tashlab ketmagan. Ko'zi qip qizil qonga to'lib qolgan o'tiribdi. Qayrag'ochdan qamchi qilar, toq ash qo'shiqni eshityapti. Qanday unut, yo'q, eshita olmaydi qo'shiqlarni.